senin. Sümürcan oldu, kertası geçiyor. Kim kirişin ne oldu ki siz bu? Yemeğe geçti sikiliyemez. Gözlerinde kulaç görmedim, dudağında avuç bulmadım. Kecir bir bar halin sormadım. Dertler tat mazlume ayol. Gözlerinde kulaç görmedim. Geçer bir bar halin sormadım. Dertler tap mazlume ayol. Ayol, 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 ayol. Dertler tap mazlume ayol. Sen derya buldu yaş, senge fakat tün buler sırdaş. Kardeşini küydürer kuyaş, gönül yarın mazlume ayol. Yığlayıp sen derya buldu yaş, senge fakat tün buler sırdaş. Kardeşini küydürer kuyaş, gönül yarın mazlume ayol. Ayol, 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 gönül yarın mazlume ayol. Azizlerim yaşlısınızlar. Bana bir gün işe ve gününüz hayırlı, bereketli olsun. Azizler bilirsiniz, bana Dilorom sinimizi 5 defa farzandı bu arada. Şu kızcağımız Şahina Banu'da bir çıralı bir yakışı bir tecrübeli oku merkezine. Oku merkezinin nomini miydi? Red Line. Red Line degen bana Kırgili şehirdeki oku merkezine matematik faniden repetitorga qatnashni boshladi. Azizlar, bu joy haqida hozir ozgina bo'lsa ham ma'lumot berib o'tamiz. Faqat rus tilida bo'ladi. Endi o'zim ham keyin tarjima qilib beraman, tushungan bo'yimcha. Bilasizlarmi, shu Moskvadagi Salomat opa sinimiz, rahmat, o'zi ham Moskvada psixologiya bo'yicha o'qiydi, 2 nafar farzandi ham o'qityapti. Shu sinimiz Shahina Bonuda ingliz tili, matematika fanlari bo'yicha, keyinchalik rus tili bo'yicha şu repetitor o'qishlarini o'zlari homiylik qilib bir yordam beraman dedi. Rahmat bolalarga shukr. Endi men o'quv markazini hozir men tanishtiraman sizlarga. Men ham shu o'quv markazi. Ismingiz kim? Miss Kamila. Kamila. Mm-hmm. Uchuvchilar angliz tilida yozilgan. Aha. Gapiroling, Kamila qanaqa bir nimalar bor sizlarda? U nas v nashem uchebnom sentre Red Line. Есть очень-очень вот. Вот. Наши здесь также фотографии. Самых маленьких мы принимаем от 3 лет деток. Также вот мы все наши моменты запечатляем. У нас очень много предметов, таких как химия, математика, русский. Очень уклон на английский идет хороший. Математики у нас тоже очень сильные.
Каждый раз у нас уроки интересно проходят. Открытые уроки на улице бывают, бывают уроки, как платье, вечеринки проходят, чтобы детям интереснее было изучать. Мы находимся на улице Янгиасер 130, не доезжая до Гульшана, на углу. Мы вас ждем, приходите. Камила, рахмат. Mana bizi kızımız Şahina bunu, mana bolajonlarımız, mana hammasi. Shahina necha kun bo'ldi qizim kelganingizga? 2 kun bo'ldi. Matematika fani kelyapsan qizim? Yaxshi dars beryapman? Yaxshi. Yaxshi yoqyapti. Mana salomat opangizga, mana barcha yaxshi insonlarga gapingiz bormi qizim? Hammaga rahmat. Xudo xolasa rus tili ham, ingliz tili ham kelasiz? Yaxshi. Ingliz tili rus tilini yaxshi o'zlashtiraman. Mayli qizim, o'zingiz. Yoqdimi axir o'zingizga? Mana azizlar, Shahina bonu mana chiroyli kiyimlarni kiyib, mana qizimizning hayoti anchagina o'zgardi, mana qizim. Mana hozir men chiroyli ko'rsatdim sizlarga. Juda ham chiroyli qizlaringiz bor mana sizlarda. Alba bo'ya mana kiygan. Sinisi bo'ladi Alba bo'ni. Alba bo akasi bo'ladi. Bu o'quv markazi haqida sizlar sal keyinroq yana bir video qilamizda. Ko'proq ma'lumot beramiz. Qizimizni shu o'qishi shu yerda bo'ladi. Bu o'quv markazini telefon raqamlarini qoldirib ketamiz. Albatta mana administratsiyasi mana. Assalomu alaykum, sen yaxshimisiz? Men ruschani yaxshi bilmaymanda. Shunga Kamilaga rahmat. Mana shu yoshida mana ustozlik qilyapti. Siz o'zingiz qanaqa fanlar bor, ya'ni qo'shimcha? Tak, qo'shimcha bizda tayinli guruhlar bor, prodlyonkalar bor. Kimyo, matematika, biologiya, angliski, ruski. Necha yil bo'ldi bu o'quv markazi ochilgani? Necha yil? 8 oy. 8 oy bo'ldimi? Ishlaringizga omad bo'lsa. Rahmat. Bu yerda xo'jayini o'zi Rossiyada. Rossiyada. Moskva. Ishlaydi, upravlyayushi bo'lib, dars beradi angliski. Ingliz tilida. Ingliz tilida. Matematika fanidan qanaqa ustozlar keladi, repetitorlar? Ustozlarimiz hammasi yaxshi, oliy ma'lumotli. Yo'q, qayerda o'zlari asosan ishlaydi? Maktabda. Maktabda. Matematik fanda o'qituvchi bo'lib ishlaydi. Aslida keyin qo'shimchasi yana shu dars o'tib, oylik olib. Shunaqa. Shunaqa qiladi. Rahmat. Telefon nomerlaringizda agar iloji bo'lsa aytib o'tib keting. Administratsiyadan telefon nomeri bo'lsa. Tak. 94 553 55 53. Rahmat. Azizlar, bu Farg'ona viloyati Kirgili shaharchasi uchun. Kirgili, Marg'ilon shahridagilar bu yaqin joyda joylashgan kesalaz bo'ladi. Sizlarga ham rahmat sizlarga ham. Sağ olun. Mayli, charchamanglar. Shahina bonu, yuring endi bo'lsam uylaringizga borib ber qizim. O'qishlaringiz omad, Makka mushiyasiz. Salomat bo'lib, mana siz bilan doim aloqada bo'ladi, xo'pmi? Mana tengdoshlaringiz bor ekan. Bo'ptimi qizim? Bo'pti. Aslar, mana shunaqa joylar ekan, hozir men ozgina bo'lsam sizlarga hali videoda chiroyligina qilib bir video rolik qilib joylab qo'yaman. Tashqari tomondan ham olaman. Sababi Kirgili shaharchamizda, Marg'ilonda shu farzandini repetitorga beraman degan yoki mana ochiqini aytishimiz kerak, asosan bu joyda rus tiliga katta e'tibor berilar ekan. Bu tomoni yaxshi. Nimaga deganingizda, farzandlarimiz qancha tilni bilsa shuncha yaxshi, azizlar. Endi Shahina bonuda oilasiga boramiz hozir, o'shanda videoni davom ettiramiz xudo xolasa. Azizlar, bu Kirgili shaharchasi. Hozir men sizlarga yo'llarni ko'rsatamanda, shu Farg'ona shahridagi Kirgili shaharchasidagilar bemalol shu o'quv markaziga kelsalar bo'ladi. Salqin tursalarmi qizim? Mana hozir ular Marg'ilonga chiqib ketadi. Shahina bonu. Marg'ilonga ketadim qizim? Mana shu joylarda. Bu tomonchi qizim? Yaxshi bilmaymiz. Mayli, endi shu yerda ko'rgan insonlar o'zi tanib olsa kerak. Mana manzillarni chiqarib qo'yamiz. Endi azizlar, ketib uyga bo'lsam. Buni palvonim. Rahmat, yaxshisizlar. Qani bu paket paketlarni. Mana buni to'xtab turamiz. Yuring. Yuring. Assalomu alaykum.
Aleyküm selam azamet canım bu. Bara gel evin çıkayıp olun. Yürüyle çıkayın. Fatima Xon, assalomu alaykum. Senim. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Ha. Salmasiz yo'qmi? Nima bo'ldi sizga? Kuyni sana yaptimi? Ha. Nima bir narsa yeganmidingiz, yo'qmadimi? Ha? Mayli, xudo xolasi. Mana sizga kim olib keldim? Albi bo'n olib keldim. Bir mana suhbatlashinglar chekanlaringiz. Şimdi Ali Baba sizge bana üke buladı Fatima Xon. Bu jurnalist bloggerimizde bu Ali Baba Kiskintoy. Shahina Bonuda akasi. Shahina Bonu shunaqa chiroyli zo'r akasi bo'lmani, ko'rdingizmi? Lan kasal bo'lmay xola. Doim endi ko'rgani kelib turamiz. Ha. Lan kasal bo'lmay. Allohim shifo bersin. Ha. Sizga katta rahmat. Rahmat. Dorilar ichkizyapsizlarmi? So'radilaymi dorilarni? Ha, anaqa o'rsa ichiring dedi. Ha, oshqozoniga. Oshqozoniga. Aha. O'rsa ichiring dedi. Keyin rigidron dorisi bor ekan. O'shani ko'proq ichirib turing dedi. Aha. Kech payt ko'rikalik qo'llarini qilib. Fatimaxon yig'lamang. Senim. Og'riyaptimi? Xudo xolasi yaxshi bo'ladi. Singlingiz yaxshi qaraydi xudo xolasi. Nima yegis kelyapti? Biror narsa yegis kelyaptimi? Ertamashi kechasi. Sizga kelmayaptimi? Qaytingiz og'riyapti hozir. Qani ko'rsating chiq qo'lingiz bilan. Qatlaringiz og'riyapti. Ha. Boshingiz og'riyapti, ko'nglingiz aynayaptimi? Ha. Mana hammasi yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Dushanba kungacha yaxshi bo'lib qolsangiz. Ha, xudo xolasa. Siz ana u tish doktori bor-da, Jonibek degan ukamiz bor. Jonibekka aytdik, tishlaringizni chiroyli sariq, tilloga o'xshaganidan qo'yib qo'yadi. Bo'ldimi? Tishlaringizni chiroyli yangilaymiz. Rahmat. Rizo bo'lsin. Seni rizo bo'lsin. Em bo'lar kelar asta. Bunaqa paytda uxlashadi-da, chunki erta masahar turadi. Mana kichkintoy mazza uxlayapti. Soat 3 da turishadi. Bu farishta bolajonlarda g'am tashvishi yo'q-da. Ha. Shunaqa qorni to'ysa bo'ldi, o'ynasa bo'ldi mana. Ali boboga nima qilyaptimi? Gaplashyaptimi Ali bobomni? Gaplashyapti. Juda yaxshi. Singlim mana azizlar, shu Diloram singlimiz. Shahina Bonu, mana Azamatjon, Ibrohimjon hozir Ibrohimjon xonimga ketdi. Ha ha. Mana Shahina Bonu o'qishni boshladi. Ha, inshaalloh. Xursandmisizlar? Keyin mahalla komitetidan spravka olib bersalaringiz, hozir borib keldik. 50% qilib nima qilib berar ekanligi, skidka qilib berar ekan. Ha, yaxshi bo'ladi. Salomat opa, menga rahmat. Rahmat. Salomat opa. Tomjonlari sog' bo'lsin. Ilohim bolalari rohatini ko'rsin. Shunchalar katta yordam qilyapti. Alhamdulillah, Xudoga shukr. Obajon, Tomjoningiz sog' bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Baxtimizga sog' salomat yuring. Qiyomatli opajonimsiz, opajon. Tomjonlaringiz sog' bo'lsin. Xudo xolasi. Sizlar bolalarimni yo'qlab xabar olasiz. Rahmat, opa. Qizingizni qizim deydingiz. Rahmat. Tomjoningiz sog' bo'lsin. Qani o'zi salomat opam, keyin shu Qo'qonli bir ukamiz mana yo'ldoshali. Qo'qon opa, Qo'qon aka korobkada narsalar, qizimga ustivosh, bolalarimga, o'g'il bolalarimga ustivosh mana. Ustivoshlar. Azamatjonlarga? Ha, Azamatjonga, Shahinaxonga, Fotima opamga.
özüm ge, kalıp ustaç yönetirdi. Ben canı sağ olsun ilahım. Dünyada yaxşı insanlar köp sizin. Xudo xolasa hammasizlarga yaqin insonlaringiz bo'ladi. Faqat sizlardan shu mana Shahina Bonu, Azamatjonlar tarbiyasiga ham sizga rahmat deyishdi hamma. Shunaqa esli xushli tarbiyali bo'lib qizim bo'ptimi? Bu dunyoda yomon bo'lish juda oson. Yomonlik qilish juda oson. Lekin yaxshi inson bo'lish qiyin. Lekin yaxshi inson hammaga yoqadi, hammaga yordam beradi. Bitta mablag'i bilan bas. Shirin so'zi bilan, qilayotgan amallari bilan, olgan tarbiyasi bilan. Bo'ptimi qizim? Shuna qilamiz, xudo xolasa. Hozir Shahina xonim esa Olimpiadaga borganda anaqa qilib kelgan, anaqasi bo'ladi. Matematikadan? Qayerga borgandingiz qizim? Al-Farg'oniga. Ha, Farg'ona shahrida bo'lgani? Farg'ona shahar maktabxonadan? Maktablar aroda. Maktablar aroda. 3-chi o'rinda olib kelgan. Barakalla, qani birinchi qizim? Mana sizlar. Voucheri ham bor edi. Mana. Shahina bo'lmoqda. Voucher berishdi kirsiz. Oylik anaqasini tushirib beramiz deb. Bizda imkoniyat bo'lmadi. E, nima qilish kerak buni qizim? Yo'q, endi o'tib qoldi surovga buni. Surovga. Yarim anaqasida skidkasi bo'ladi deyishgan edi. Lekin biz bora olmadik. Mana. Biz bora olmadik, o'qitalmadik. Keyin qop ketdi. Salomat opamni ham tanjani sog' bo'lsin. Salomat xon selimiz o'zi Moskvada psixologiya bo'yicha universitetda o'zi ham ta'lim olyapti mana. Bizi mard, saxiy ayollarimizdan ikki nafar farzandi ham shu Moskvada o'qiyapti mana. O'shuncha sizni yaxshi ko'rib qolib, mana sizlarni hammalaringiz yaxshi ko'rib ochig'i kecha menga anchagina yozib yubordi. Sizlar telefon qilmagan ekansizlar, xavotir olgan ekan. Shu selimizga rahmat. Keyin ingliz tilini qo'shsin deyapti, undan keyin rus tilini qo'shsin deyapti. Hammasini rasxotini homiylik qilib qoplab beraman deyapti. Nasib boshqa mana haligi telefon raqamingizni so'raganlarga telefoningizni berdim singlim. Haligi ayol kishilari, ayol kishilarga telefonlaringizni berdik. Endi mana paketda hammasi kiyim kechaklar, Toshkentlik shu bizni Bolajon dunyosi xayriya fondini shali bir homiylaridan bir singlimiz bordi. Shular berib yuborgan, Toshkentdan berib yuboradi. Xudo xolasa buni keman ketgandan keyin nima qilasizlar, ocharasizlar. Singlim, endi menda bitta narsa, mana plastik karta, uz kart o'zingiznikini qo'ygandik, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Visa karta ham o'zingizniki edi. Ha. Lekin visa kartangizga biroq pul tushira olmadi. Ha. Uz kartangizga qancha pul tushdi mana hozir? O'sha Salomat opami yo hammasi bo'lib turib aytaverasiz. 1,800,000 pul tushdi. Aha, 1,800,000 pul tushdi. 800,000 tushdi. Mana hamma Salomat opamlarga ku hammasi bo'ladi. Endi singlim mana menda ham haligi bilsangiz telefon raqamimni qo'yib o'tkazgandim 1327 ni. Bu telefon raqamimga Agrobank karta ulangansizlar. Musofirdagi Rossiyadagi shu yaqinlarimiz visa kartaga pul tushira olmagandan keyin shu telefonga pul tushirishgan ekan. Alloh rozi bo'lsin. Mana hozir aytaman. $100 1,200,000 so'm. Shu telefon raqamimga ulangan kartaga tushgan ekan Agrobankka. Undan tashqari Mirjalol Muzaffar o'g'liga 14,5 ming rublga yaqin mablag' tushgan ekan. Bu menimcha 1,770,000 so'm bo'lish kerak, shunaqa deb aytishdi. Lekin maytda mana 1,800,000 so'm singlim, maytda mana azizlar bu $100 mani nimamga tushgan? Haligi telefon raqamimga. Endi mana yerdagi bu 1,800,000 so'm singlim. Rahmat. Shu Mirjalolda kartasiga tushgan shu Rossiyadagi bizga yaqin insonlarimiz, saxiylarimiz. Bularga haqiga duoda bo'lasiz, nima bo'lsa. Pul deb qo'yavering, singlim. Shu yaxshi kunlaringizga ishlatasiz, mana shu bolajonlarga ishlatasiz. Umrlaring uzun, rizqlaring ulug' bo'lsin. Bizga vaqt bersalaring, Allohim sizlarga minda bersin. Bolalaring rohatini ko'rib, yashanglar ilohim. Hech qachon hech kimdan kam bo'lmanglar ilohim. Kalplerinde, yüreklerinde ne istek olsa Allah'ım ayıp da yetkesin. Hazırlayın, rahatını görüp yaşayın ilahım. Siz ki hem rahmet eke, tacını sokmasın. Şünçele yoldan bir yapsız. Rahmet, umursunuz.
Yıklama ya kızım, namaz yaxşı olar. Allah'a kibar. Seninle Huda kılıs hanması yaxşı olar. Yıklama iler. Şimdi bana yaxşı insanlar bile bir gelsin hanmalarız. Tuttun mu? Çünkü yıklama iler. Okuşlar yıkarı yaptı, kişiler ders kılı yaptı. Havalar sıdan orta. Çok şükür, rahmet. Şülçeli sahi insana bağlı ki Allah'ım şükürler olsun. Kızım yine de yıklamayayım bana. Karın, sizge Kudu'yan birgen salamat haliz bor, bana yoldaşam akiz bor. Kukallik isimlerini etmeyin dedi, lakin o yüzden tamamen bu amakileriyiz. Bana köpüler bir insanlar bana, kança kança insanlar. Hemen sizler yaş görüyordu. Doktor mu? Şimdi Kudu halası sizden Fatima Han yaşlı olsa, düşenbe günü nasıl kısa. Ben Fatima Han'ı da aldık otuydu. Ben o malayız oğlayız. Berekalla kızım. Hala şimdi matematikten başladınız mı? Şimdi sizi imtihan kılalımız şimdi uzunuz şimdi bana. İki aydan kim mi? Üç aydan kim mi? Yani köp kene şuna kalı ki... Olimpiyatlar çıkardı inşallah Kuda Halası. Şu olimpiyada kayırdı bu seyem kızım. Kereye başa Çetil'de bu seyem, Moskva'da bu seyem. Şunun için Salamat Apam ayeti yaptı ki Rus dilini ürgen indigenin sebebi eğer matematikaya koşup Rus dilini ürgen edigen bu seyiz. Moskva'da bu seyem, bana Salamat Apam bana bilet tabi rata kene kızım dedi boru mazakın Moskva'la ilham gelesin. İnşallah. Müsabakalarda. Uzbekistan'da kaysa joyda bo'lsa, tog'a shunaqa ekansiz, borib qatnashasiz. Kelajakda yaxshi bir zo'r bir kasb egasi bo'lishingiz kerak qizim, xo'pmi? Endi Fatimaxon, sizchi palon gapiring. Xolingizni ko'rdingizmi yana? Va'da bergandik, va'dadan chiqdik. Chiqdik. Endi dushanba kuni Xudo xolasi vaqtimiz bo'lsa, endi va'da bermaymiz. Vaqtimiz bo'lsa, birga borib doktorxonaga borib kelamiz. O'zi bugun borishimiz kerak edi. Soat 11 ga. O'sha haligi san'at saroyining oldida bizni birinchi oilaviy poliklinikada Jonibey degan haligi o'zimizda oilamizda tish doktori borda. Oilaviy tish doktorimiz bor. Juda ham bir yaxshi bola. Bugun soat 11 ga yozib qo'yuvdi. Endi Fatima xolingizda sal mazasi bo'lmadi. Fatima xolingizda mana mazasi bo'lmayapti yoki o'z bahona qildi tish doktoriga bormayman deb. Mana. Og'riyapsizmi? Menimcha siz bahona qildingiz. Shuni 11 da sug'urishmasin deb nima qildingiz? Ne Fatimaxon? Yo'q. Boshingiz og'riyaptimi? Mayli dushanba kuni boramizmi Xudo xolasi? Dushanba kuni borsak sizni chiroyli his qilib qo'yamiz. Tishlaringizda haligi tilloga o'xshagan sariqdan bor ekan yoki haligi oqidan bor ekan. Borganda tanlaysiz, doktor bilan gaplashasiz o'zingiz. O'zingiz doktorga tushuntirasiz. Nimani xohlasiz, qanaqasini xohlasiz, shunaqasini qo'yamiz. Bo'ldimi? Xo'p. Yo'qda, sinim. Rahmat. Mayli. Loyim. Qo'shnilaringiz. Mayli, bo'lsam singlim, qizim. İbrahimjonga ham ayting, repetitorga qayerga boraman deyapti İbrahimjon. Farg'onaga boraman deyapti. Anaqa. AD yo'nalishiga. ITga, ITga. ITga boraman deyapti. Unga chor bo'lsa ham, o'zlaringizga yaqinda mana ingliz tili bor ekan. Ingliz tiliga borsin, opasi bilan birga borsin. Siz. Isinisi bilanmi? Ha, bo'ldi. Qari, hali bo'l, bosingizni. Hammalaringizdan bo'y uzun ekan-da. Bari İbro. Siz siniz de şuna kayın. Ya İbrahim Can diye boyu pas eken değil mi? Bu hikayesi desem az hikayesi iken. Azamet Can ki. Bana hikayesi ben demediyiz. Ha hikayesi mi siz? Siz kakke borasın Azamet Can? Kasın ya kızı kalsız? Matematik. Matematik mi? Bir ya borul ile bana. 190 bin sumakken. Endi agar
Şu da dile degan administratör bor ekan, kız bor ekan, mahalladan spravka borsalaring 50% yapti. Demek bu 3 ta bolaga yoki Shahina boruni 2 ta nimaga, bitta to'lovda 2 ta yetaveradi. Ingliz tilida nimaga? Azamajonga ham boramiz. Azamajon lekin juda ham bir hali seriozni bo'ldi ekan. Katta bo'lsangiz kim bo'lasiz, Azamajon? Ustoz. Ustoz bo'lasa, ustozlik eng yaxshi kasb-a? Ustozlik eng yaxshi kasb. Nimaga bilasizmi? Mana men o'zim ham maktabda o'qiganman. Mana hamma maktabda o'qigan. Agar maktabda ta'lim bermasa, biz o'qishni bilmasdik, yozishni bilmasdik. Xo'pdimi? Shunaqa. Men Dilora, men bilan sinim bilan gaplashib qo'yozgina. Endi nima ketyapman, sinim? Keyin kelishni nima olib kelasiz sizga? Nima kechasi kerak emas? O'zim kelsam bo'ldimi? Bo'pti qiz, singlim, xudo xolasa men shu vaqtim bo'lganda, imkonim bo'lganda kelib, ana Ali bobo o'tinchi, xolingizni oling. Ali bobo ham kelsin dinda. Ay qotib, yaqinroq bor boring, polvon. Ali bobo ham kelsin. Yo, shuna qiling. Yaxshi, o'zingiz. Ya, yaxshi bo'ling. Charchamang, xolos, charchamang. Siz xolingizga bir zo'r bir she'ringiz aytib bering. Lekin g'amgin emas-da, endi hali bir yaxshi bir she'rlaringizdan bitta ikkitasini aytib bering. G'amgin she'r emas. Ona haqida aytib bering bo'lsa, menga Fatima xolingizga, mana Fatima xolingizga. Bu ham siz oningiz. Hali yangisini yodlab beringiz, o'zi. Eskilardan bo'lsa ham yaxshisini aytib bering. Mayli. Hozir. Gohida boshingga omad qo'narkan, gohida qayg'ular sig'ab kelarkan, hatto qarindoshlaring o'girganda yuz yoningda qolgani onang bo'larkan, alamlar, istamlar o'tsa joningdan, asar ham qolmasa go'zal oningdan, qochayotgan mahal hamma yoningdan, bolam deb kelgani onang bo'larkan, hech so'nish bilmasa firoq gulxani, oxiri so'lib bitgay sevgi gulshani, yoring ham chidolmay tark etsa seni, joyingni sol ko'chi onang bo'larkan. Rahmat. Xudo xolisa yana sizni ko'rgan kelganimizda yana yangi she'r yodlash harakat qilamiz. Rahmat. Shunaqa mana. Rahmat. Fotima opa siz bilan gaplashib maza qiladi mana. Bugun qolayapti kelishdi. Mayli, sizga mana Fotimaxon Qosim Ali bobo? Ha? Qolursin Ali bobo? Ha. Siz bilan Qosim Ali? Ha. Bo'pti, ana sizga olavering ana. Nima, uyalasiz o'zingizni opingiz mana. Esizdamida bir haliga Tursunoy opangiz ham bor edi. Tursunoy opangizmidi? Tursunoy. Juda yaxshi shunaqa polvonim. Mayli, bu xonadonga yana bir kelib, shu sizlarni ehsonlaringizni mana o'zman singlimni oldiga o'tib olaman. Mana Fatimaxon singlimni oldiga o'tib olamanda, o'zim chiroyli singlim bor mana. Xudoga shukr. Azizlarim mana Alloh rozi bo'lsin barchalaringizdan. Imkon boricha qo'ldan kelgancha mana shu bizi eng yaqin insonlarimiz bo'lgan, shafochilarimiz bo'lgan mana bizi kelajagimiz bu bolajonlarimiz. Shahina bonu. Bilasizmi, yoshimiz umrimiz uzoq bo'lsin, 70-80 kirganimizda bu qizlarimiz siz bilan mana yo'qlagani borsa, kelsa, eslasa, tasavvur qiling bu boshqacha narsa. Biz shuning uchun harakat qilamiz xolos. To'g'risi nuroniy bo'lganimizda mana Azamatjon, Shahina bonular bular ham mana katta inson bo'ladida, siz bilan mani eslaydigan bo'lsa, bunda eng yaxshi lazzat shunda bo'ladi azizlar. Sizlarning ehsonlaringizdan mana Alloh rozi bo'lsin. Barcha musofirdagilardan mana singlarimga yetkazib berdim azizlar. Qo'qonlik, shu Mag'lonlik ukalarimdan Alloh rozi bo'lsin. Barcha shu ehsonchilarda nimaki niyatlari bo'lsa, inshaalloh ijobat bo'lsin. Shu Fatimaxon mana singlimga yordam berayotgan mana Fatimaxon hammalariga chiroyli mana singlimiz bor.
hiç qachon yolg'izlatib qo'ymaymiz sizlar. Alloh kemonasini omon qilsin. Faqat bir narsani aytib o'tib ketaman. Imkonimiz bo'lganda vaqtimizga qarab bemalol kelib ketaveramiz. Bundan tashqari uy loyihalarimiz bor, boshqa bemor bolajonlarimiz bor. Telefon raqamlarini joylab qo'yibman. Yana qayta aytaman, bu singlimizning telefon raqamini YouTube kanalimizga qo'ymayapman, sababi oramizda har xil insonlar bor. Kim so'rasa kommentariyada mana telefon nomerimni qo'yibman, o'zlariga beryapman. Nimagaki yaxshi insonlar bilan aloqada bo'lsa, biz bundan xursand bo'lamiz. Fatimaxon, endi xayr deymiz endi. Xayr. Rahmat sizga, rahmat. Rahmat. Rahmat sizga. Rahmat. Xudo xolasa. Yana kelaman sizga, xudo xolasa, bo'ldimi? Sochlaringiz ham qora ekan sizga. Biz ikki qarib ketibmiz mana. Sochlaringiz ham oq ham yo'q mana. Bizniki sochimiz ham oq albo bu. Mana shunaqami? Shu albo'ni soqol ham chiqib qolyapti mana. Qari ketib qolyapti mana. Bu tarzda shunaqa xursandchilik bo'lsa har doim sog' bo'lasizlar bo'ldi azizlarim. Endi ham xayrlashamiz. Yana Fatimaxonni ko'rsatamiz xudo xolasa. Sizlarning yoqimli to'ylaringizda. Sağ bo'linglar. Sağ bo'linglar, mana. Baxtlarimizga sağ bo'linglar. Rahmat, mana Shahina xonim. Alloh ishlaringizga omad bersin. Rahmat. Endi biz kichkin to'yimiz. Sizlar hammalaringizga sog'-salomat bo'linglar. Yana ko'tarlarda ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Assalomu alaykum azizlarim, yana bir bor yaxshimisizlar? Mana Ali boboni yana xonadoniga tashrif buyurdik. Buvalari mana Nasiba xolam. Mulla uzoq bo'lsin, shu bolajonimizni mana haligi chaqaloqligidan o'stirib, tarbiya qilib, mana shu darajagacha mana olib kelayotgan inson asosan shu Nasiba xonim bo'ladi. Xolajon, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Alaykum assalom, yaxshimisiz o'g'lim, tizimisiz? Uychilar tinchmi? Bolalar yaxshimi? Omon bo'ling, sog'-salomat bo'ling. Azizlar, biz bilasizlar, Alboboni buvasini, onasini kamdan-kam ko'rsatamiz. Buni sababini doim aytganman, xolajon, nimaga deganingizda biz yaxshilik qilayotgan insonlarni iloji boricha mulzam qilmasdan, hijoat qilmasdan yordam berishimiz kerak. Shundagina Alloh taolo bizni shuncha qilgan mehnatimizni ajrini, mukofotini ulug' qilib beradi. Agar aks holda masalan haligi bir minnat qilib, tana qilib, bir ha deb olib chiqib, boshqa qiladigan bo'lsak, bu riyoga kirib qoladi azizlar. Endi bugungina videoni to'g'risi Nasiba xolam shu mana uylarni kuzatib boryapti. O'tgan safar aytdi, mana haligi bir diktamasi kamchiliklarni qayta qilamiz degan bir maslahatlarni Nasiba xolam o'zi bilan maslahatlashib turib, xolamlar bilan maslahatlashib turib keyin qilganmiz azizlar. Sizlarga o'zi minnatdorchilik bildiraman, rahmatulloh. Shu anchagina uyga ko'tarilib qoldi degani uchun bugun Nasiba xolamni ko'rsatyapman. Xolajon, mana assalomu alaykum azizlar, tuzyumisizlar, solinglaringiz yaxshimi? Mana uylar biz kutganimizdan da ziyoda juda ham chiroyli bo'lib ketyapti. Buning uchun yurtimizdagi musofirdagi Imron o'z bolajon dunyosi xayriya fondidagilarga barcha homiylarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sog'-salomat bo'lsin. Bobojon o'zam bor-a? Bobojon o'zga barchasiga hammalaringga kattakon rahmat, minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ilohim topkanlaringizga baraka bersin, tan jonlaringiz sog' bo'lsin. Ilohim sog'-salomat bo'linglar. Azizlar, biz bunchalar chiroyli, bunchalar bir hashamatli bo'ladi deb xayolimizga ham keltirmaganmiz. Ilohim sog'-salomat bo'lsin. Rahmatullohni ham tan joni sog' bo'lsin, bolalariga bosh bo'lsin ilohim. Mana shu nevaram Ali boboni doimo qo'llab-quvvatladi, yonida bo'ldi, hamisha hamroz tarbiyalayapti ham. Bundan keyin ham xudo xolasa kami ko'sti bo'lsa tarbiyalaydi. Namoz o'qishga mana undadi, she'rlar yodlayapti mana. Biz bunaqa bo'ladi deb o'ylamaganmiz. Alijonda shu darajada tarbiyalab, shunaqa qiladi deb o'ylamaganmiz. Ilohim tan joni sog' bo'lsin, bolalariga bosh bo'lsin. Hoji ota, hoji ona bo'lishlikni nasib ro'z aylasin. Hamisha hamroz. Mana shu kungacha kelganimizdan bag'siga shu kungacha mani qo'llab-quvvatlayapti.
Endi bir kam ko'rsa qoldirmayapti. Dori-darmonimizga ham kerak bo'lsa, oziq-ovqatimizga ham hamma-hammasiga yordam beryapti. Rahmat, shu rahmatullohga tan joni sog' bo'lsin. Bolamiz mashi bemor bo'lib qoladigan bo'lsa, shu bolani ham darro olib borib o'sha davolatishga, o'sha uyda turib bo'lsa, uyda turib dori-darmoniga yordam beryapti. Rahmat. Onajon o'ziga yoqyapti-mi xo'p ular? Menga juda-juda yoqyapti. Sog'-salomat bo'ling bolam. Mana shu yaxshi, yaxshi insonlar, mana saxiy insonlar. Bu yerda xolamlar hali baribir hammalay sanab o'talmaydi. Bolajon dunyosi xayriya fondi, Imranus kanali, Bobojon us kanali, Aziza Taliyatti mana, Sardor Rahmatjon. Hamma-hamma hissa qo'shgan, barcha-barcha o'sha obunachilardan Alloh rozi bo'lsin. Amin. İlahim, şu xonadon egalari bizden xursand bo'lib, şu biz qilgan hali bir nimamizni, şu ihsonimizni qabul qilsalar biz xursand bo'lamiz. Alloh qabul qilsin. Alloh qabul qilsin. Xolajon shunaqa, endi Ali boboni xudo xolasa noyabrda, hali aniq emas, noyabrda shu Hindistonga olib boramiz azizlar. Lekin olib borishimizdan maqsad birinchi o'rinda Ali boboni tekshiruvlardan o'tkazdirish. Endi operatsiya qilganda mablag' endi to'g'risi yetmaydi, sababi bu bolajonimizni davolanishi uchun 200 ming dollarmikin shunga yaqin hali mablag' ketar ekan, lekin bu mablag'ni biz yig'moqchi emasmiz. Bolajonimiz shundaycha o'zi aqli, zakovati bilan, shu sog'lig'i bilan xudo xolasa umrini oxirigacha mana to'g'ri birgalashib, qatlashib boramiz bo'ladi. Hali biz tavakkal qilib operatsiya qildirish maqsadimiz yo'q, lekin olib borganimizdan keyin asosan yuragini, mana nafas olishi borki xolajon, asosan nafas olishida yuragida haligi yetishmovchilik borda, shu maqsadimiz bizni. Albatta, o'zi shunga olib boryapti. Shundan buni bo'yin o'stiramiz yoki boshqa qilamiz. Baribir o'sha bo'yinni ham tekshirishadi-da, o'zicha tekshirishadi. Shu tekshiruvga yo'q, o'sha olib borilyapti-da. Yo'q, endi bo'yinni mana Moskvada ham xolam o'zi biladi, Moskvada ham ko'p marotaba chaqirdi, bo'yinni o'stirgani, har xil dori-darmonlarni tavsiya qilishdi, lekin biz to'g'risi bolajonimizni boriga shukr qildik. Ochig'ini aytib qolaman. O'zi ham-da. O'zi nima ketganingizda biz hali tavakkal qilib uni salomatligini hali har xil dorilarni sinab ko'rmoqchi bo'lmadik. Lekin yuragini, nafas olishlarini xudo xolasa qo'ldan kelganicha harakat qilib yaxshilashga harakat qilamiz. Shu noyabrda Hindistonga borib qolishimiz mumkin. Bu bitta sababi. Ikkinchi sababi bizni Hindistonda mana Istora, Madina tarjimon qizlarimiz bor. 5 yildan beri Hindistonda juda ko'p bir klinikalarga yordam berib kelamiz bolajonlarga. Ular necha yillardan beri bizni mana Bolajon dunyosi xayriya fondi rahbari sifatida taklif qilgan, lekin vaqtim bo'lmadi, imkonim bo'lmadi. Endi Ali bobo bahonasi. Xudo xolasa nasib ish ekanda. Nasib ish ekan. Bu bolamiz o'zi aytadi. Menga unaqa operatsiya bo'yoq boshqa narsani kerak yo'q. Men borimcha shukr qilaman deydi-da. O'zing ham aytgin. Men hech qachon nolimayman. Men borimcha shukr qilaman shunday bo'lib yaralganimga deydi. Agar men shunga o'zim boshimda o'tgan, bilasiz, milliy tibbiyot markaziga borib kelganman. Shu markazga kelganimdan beri men apoq-chapoq bo'lib qolgan. Yo'q. Ish qilib esing joyda, bolam. Joyda. Joydaligicha yasmiyatda aytgandir. Mana yaxshi ishlab qolarmayman. Bir mana sana bir yaxshi gapirolmayman. Yo'q, shunchalik gapiryapsiz. Ancha-muncha insonlar sizlarga gapirolmaydi, sizlarga eslab qolarmaydi. Endi milliy tibbiyot markaziga men o'zim ham olib borib yotqizganman. Hali Miyasar xo'ja oyoqsiz xolam kelgan. Oyoqsiz xolam narsa berib olgan. Miyasar xo'ja onam kelgan. Eslamadi. Miyasar xo'ja ona, u yaxshi. Nima degan? Hali doktor deyotganingiz rasmiy yuborib qo'ydingiz menga. Birga yotdinglar, xolajon sizga. Ancha bo'ldi bunga ham. Yo, asli Ali bobo yaxshi, xudo xolasa. Kelin ham o'ziga mos. Shuncha aya buni bo'yin o'stirib olsak yana keyin boshqa kelin topishimiz ko'rinib qoladi. O'shuncha bo'yin o'zgartira olsin. O'zlariz kunizda ko'rdilariz azizlar. Bu borimcha shukr mashi deyman. Ko'ryapman, yuryapman, yuguryapman, dumbaloq ishlayapman, o'qiyapman. Hamma dunyoni, yorug' dunyoni ko'ryapman. Men shunisiga shukr qilaman deb ko'p shukr keltiradi.
Ne mene, ona kadar görür, ona kadar kılıçtı, benim çekilerim. Lekin tekşirttiremiz. Karayın. Kigen azlar, Ali Baba, bana bilaslar, biz bilen yürgenliğe, bana 2021 yıl noyabr ayıda biz İmran Uz kanalını açken bulsak, şu 2021 yıl dekabrda biz tanışkanımız. Bana 2022 yıl, bir yarım yıldan ziyatırağı vakti. İki yılım diyelim. İki yılım diyelim. İki yılım buldum. Peki ben cüdeyim kursam buldum, bu bolanın tanış kalıgı diye bana. Ben ürgetken derslerde cüdeyim tez alıp, tez özleştirdinizler. Ancak yine bir hareket edeceğim. Çünkü hazır esnaf oturup da keçe biz gidip oyen, ülkeleri bile, ülkeleri bile o keçe saat iki geçe. Ders kılışıp, şu birbiri bile oyna oturuşkenler, şuna kadar biz gidip. Biz azizler, biz dünyaya gelip, bana 60 kekir yapıyorum ben. Ben doğrusunu yapıştım gerek. Men bunçalar mehribon bolani ko'rmaganman, rahmatullohga o'xshagan mehribon bolani ko'rmaganman. Bunday mehribonchilikni ham ko'rmaganman. Alloh rozi bo'lsin. Endi o'g'lim o'rnida o'g'il bo'lsin, ilohim. Bolalariga bosh bo'lsin. Men hamisha ham roziman. Bu bola ham qilgan mehnatlariga barcha-barchalari hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Bu bola ham shu qilgan mehnatlariga rozi bo'lsin. Hammalaringiz guvoh bo'linglar. Ben ham roziman. Hammamiz rozimiz xolajon. Endi bir duo qilasiz, endi Xudo xolasa men uy loyihasiga boramanizlar. Ozgina bo'lsa ham ko'rsatib. Joningiz sog' bo'lsin, do'st dushmanda oldida yuzlaringiz yorug' bo'lsin, ilohim. İlahim ne meyki yakışın niyetleriz bosa amal görsün. Ötkenlerizi Xudo rahmet kısın. Cayları cennette bosun. Sağ olun, sağ olun. Aşına kayın. Siz bu yüzü usturup kaydıken bosek, kelime oktarış et orkiler bu yüzü. Bu yüzü uyu bitti, haligi ham yoçralı bu yönde, eşiniz dayıda haligi kızla katı ortur. Nasıl yani? Nasıl bak hala, nasıl bak hala, mani kelime kalı orayın da. Şimdi eşiyle kiretken de, bu ay uzun geçe, bu yan bir niyet de. Bu yüz uzun bakıyor. Sen ne kadarız ki? Bu sen sizi her keşfet kesen baş izden bir yüz uçasam yazdım ben uçasam. Şu işimiz geliyor. Şimdi aldım o durumu. Mayer Polo Hanım. Hayla bunlar hem masa. Hala da hala halası. Ne kadar mı geldi? Ben ilahı hasi bir otuk koyayım ben de. Kim bir gün ne yapar diye ben Ali Baba bilen. Aşağıda 5 nefer fazlan da var, Nagyona opası var, sinimizde. Yaşı oturuşupta Ali Baba bile, anca yine kursan, yablaştı, şuna kalemiz. Azlar indi, hadışlarınız sağ olun. Mayla. Sağ olun. Aman bolilere, yaşı vaktlerde görüşkünce. Sağ olilere azlar. Assalamu alaikum, azlam yine bir var, yaşınızlar. Bana 3'te gittim olacağınımızda, vlogasıya yine geldik. Bunu aldığım videolarımızda gördüleriz. Ali Baba'nı uyga bardık. 5 nefer farzandı bor. Sinimizde uyga bordik. Allah razı olsun. Hozirgina FM 98 radiosida şu radyo boshlovchi Ahrorbek Otamboyev ukamlar bo'ladi. Radyoga telefon qildim. Ahrorbek ko'rib turgan bo'lsangiz, bir she'riy topishma olib beruvdingiz. Men uzum deb aytibman. Aksincha turib ekan. Adashib qopman. Ahrorbek, sağ salomat bo'ling jonim. Bizi kuzatib borayotganlar FM 98 radiosiga o'tsa, Ahrorbekda shu nimalari bor. Bolajon dunyo xayr fondining xolis yordamchisi Ahrorbek O'tamboyev. Uka charchamay yomatsib bersin. Juda harakatchan bola. Azizlar, mana uylohamizni ham ozgina bo'lsa ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Bizi ustamiz Dilyorbekni sog'inganlar uchun. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, Dilyorbek. Siz bormisiz? Ha, 3 kundan beri ko'rinmayapsiz. Ya, o'tgan safar aytdim oxirgisida. Shu men kelsam xafa bo'lib qolyapsiz. Ha, yo'q. Yaxshimisiz? O'shaning uchun kimga qo'yaverayman desam, siz yo'q demadingiz yo yo'q demadingiz. Eshitmadim. O'shaning uchun kelmadim 3 kun oldingizga. Ana, aka jonim, omadingizni bersin. Ha, kelganda mana shunaqa qilib kulib turing-da bo'lsam, gapirib. Omadingiz bersin, kuch-quvvat bersin, jonim. Loyda lekin juda ham yaxshi qilyapsiz. Loy juda yaxshi qilyapsiz, Dilyorbek. Qarang. Ustozingiz hunarni o'g'irlab qo'ygansiz-da. Ish qilib boshlamasangiz o'g'irlab qo'ymayapsizmi? Ha, yo'q.
Bugün ki yani o da bugün işi bu arayın başlayarak girişiyor. Haa, uşun çok okumasın gel buraya yapız mikelemizi. Ki kendi kelemizi daha mı çıkmıyor olardı. Yapıralmıyor olardı. Evet. Bugün mağaza akılışla olayım sen. Üstelik hormi ya, selamun aleyküm. Çarçama yapsana. Rahmet, nurudu hormi. Çarçama yapsana üsteler. Abdurraşit yokken Dülyor Bey bile mağaza külü olay yapızdı üstüden. O zaman. Ertek kezekin külüm yok olayımız. Abdurraşit'e selam ayet koyun olsun. Bugün daha keşke görüyordu. Abdurraşit sizge selam bana. Şakır dizine selam. Nasıl bu oldunuz? Bazı kelamız külüyet oluyor bir gün. Böyle az da az yine keyfiyat kurtarağımız. Abdurraşit kutlu üstüge selam. Üste, karın bugün bana o maşkona, narihona, hudakalası bu kadar da nasıl kısa? Doğrusu inliğe taşkarıya çıkıyor. İnliğe, demek bozor günü, düşenbe günü. Eşin akıl. Bu çarçam öyle, yakışık oladı. Fikir... Şimdi taşkarlar, şu birinci anı uzun uzun aldığımızı kısık, diliyor bir ki, bu yan tamamıyla götürülür herhalde. Şuna kalemizi. Abdurraşit ozu tinçliğe gelmedi, ne gelmedi? Yo, dam oldu. A toy bor ekan. Sinfdoshlari yo qandosh urulardan. Ha, yaxshi, mayli. Nima qilsin? Chi, qum juda ham mayin ekan, mana dilyor degan. Mashinasi yaxshi, yeridan ko'ra. Yaxshi olib kelib yuribdi aldamasdan. Shunda boshqa joylarda juda ham haligi bir yirik chiqardi, bir elarmidi buni shunaqa. Yirik bo'lsa elab borish kerak. Ha, lekin bu juda ham mayin, ha? Şirali olatta mayındı, yeride olmayıdı. Spakilofi yok şirigen. Spakilofi en yakışıka tek kez. Spakilofi mi? Şu spakilofi yani uzun urup koyuranız buldu da bunun üstüden. Şimdi bakayım, bir tarayın bir var siz. Tarayın, rip tarayın bir siz. Çıralı yine kılı uziz, uziz yok şartlar. Çıralı yine kılı, bay. Daha olası. Daha olası. Azizlerim, Allah yomon aslomon qilsin. Kunlaringiz xayrli, barakatli bo'lsin. Albatta bu videolarda kechasi soat 9:30 da qo'yyapmiz, har kuni bir xil vaqtda. Lekin Allohdan so'raymanki, kunlaringiz xayrli, barakatli bo'lsin azizlarim. Azizlarim, oramizda mana juda ham bir saxiy, sahobatpesha insonlar bor. Shu bizi yetim yesir bolajonlarimizga iloji boricha bir kafillik qilib, homiylik qiladigan bo'lsa, bundan xursand bo'lamiz albatta. O'zlari ham xursand bo'ladi. Undan tashqari Telegramda har doim aytaman, Bolajon dunyosi xayriya fondi. Telegramda Bolajon dunyosi xayriya fondi kanalimiz bor. Rasmiy xayriya fondimizning kanali. Mana ko'pchilik o'tib obuna bo'lyapti. Mana Nuriddin ukam o'tgan, shu bizning kanalimizga endi men hamon aytmayman, lekin mana kecha Salomatxon sinimiz o'tgan, mana Moskvadagi Sevara xon, ko'pchilik insonlar shu YouTube ga joylab qo'yotgan silkani bosib, Bolajon dunyosi xayriya fondi Telegram guruhimizga a'zo bo'lib qo'yibdi. Nimaga bilasizlarmi azizlar? Bu Telegram guruhimizda bemor bolajonlarga, yetim yesirlarga hani xufiyona ihson qilinadi mana, ixtiyoriy bu degani. Shu ihson qilib har kunlik borasizlarda mana yig'ilgan mablag'larni eslaringizda bo'lsa, mana shu 5 nafar farzandi bor singlimizni uyga birinchi borganimizda shu xayriya fondimizda hisob raqamida yig'ilib qolgan mablag'lardan $200 olib borib bergandik. Undan so'nggina keyin shu oilani YouTube kanalimizga joyladik. Azizlarim, sizlar qilgan ihsonlar yig'ilib borib kimgadir biz bilmagan, tanimagan, hattoki men o'zim bilmagan, bundan keyin bir haftadan keyin kimdir menga murojaat qilib chiqadigan bo'lsa, farzand kasal bo'lsa, shu bolajonlarga dori darmoniga ishlaydi. YouTube'da to'g'risi asosan shu loyihamizni o'ziga tegishli katta raqamlar, mana 5 ta farzandi bor bolajonimizni, aravakash ukamizni farzandiga tegishli katta raqamlar joylab boryapmiz. Agar Sber kartasi yo'q bo'lsa, ora-orada shu fondimizni administratori Mirjalol Muzaffar o'g'lini Sber kartasini qo'yib boryapmiz. Mirjalol juda ham yaxshi inson, iymonli, diyonatli. Mana necha yillardan beri musofirda mehnat qilib, shu onasini, shu singlisini o'zi bir boqib, ularga yordam berib kelyapti.
Azlarım, Allah yaman aslaman kısın. Huda halası yaş günlerde görüşkünçür. Ümit kılaman, şu bizi muhtaçlarımızda az azdan bu sem imkan borcu yordan beri boramız. Allah yaman aslaman kısın. Yaş günü görüşkünçür. Hemen bize nasıl kısın. Sağ olun aslan.